Merhaba arkadaşlarım. Beni ipek kirpik uzmanı olarak tanıyordunuz. Artık kalıcı makyaj, dip liner ve dudak renklendirme işlemlerini de yapıyorum. Ve ben nerede eğitim aldığımı size göstermek istiyorum. 20 senelik tecrübeye sahip kendisi. Doktor Nergize Klinik'te ben eğitim aldım. Güzelliğin özen ve profesyonellikle başladığı bir yer. Burada deneyim, bilgi ve sevgi bir araya geliyor. Bu kapının ardında sadece bir eğitim değil, profesyonele uzanan bir yol başlıyor. İlk adımla hazırlık, disiplin ve öğrenmeye duyulan tutku. Şimdi kendi gözlerinizle göreceksiniz ne kadar tecrübeye sahip hocam. Tecrübeli mi, değil midir? Bu oda benim hocamla beraber çalıştığım, eğitim aldığım, eğitim verdiği oda. Buyurun bakalım kaç tane sertifikası var, ne kadar tecrübeye sahip olduğu buradan bellidir diye düşünüyorum. Bu tarafta hocamın diplomaları. 20 senelik tecrübeye sahiptir kendisi. Tanışalım. Güzellik abidesi benim. Benim hocamdır kendisi. Benden memnun musunuz? Albatta. Assalomu alaykum hammaga. Eng zo'r shogirdim Ruxsor, талантливая. Turkiya, kutinglar. Eng zo'r masterni sizlarga jo'natyapman. Номер один bo'ladi hamma tarafdan. Hurmatli Istanbul, hurmatli Turkiyadagilar, sizlarga zo'r master jo'natyapman. Ishoninglar, bitta borgan odam qaytib yana boradi. Kerak bo'lsa, dugonalaring ham olib kelasizlar. Ruxsor, tabriklayman, asalim. Sertifikatlaringiz muborak bo'lsin. Ikkita sertifikat qilib berdim, bitta турецкий, bitta русский qilib berdim. Ilohim, olgan sertifikatlaringiz sizga faqat xursandchilik olib kelsin. Man sizga ishonaman, sizdan zo'r master chiqadi, chunki xuddi birga bir manaqa chizyapsiz. Tabriklayman, jonim. Ishlaringizga omad. O'zimni qaldirg'ochim.